1998 yılda Pensilvanya ştatıda istiqomat qiladigan Torrens Dixon ushbu ştatdagi bir uyga o'g'irlikka tushadi va uyining garaji orqali chiqib ketmoqchi bo'ladi. Ming afsuski, garaj eshigi buzilgan bo'lib, u kirgandan keyin garajdan uyga qaytib chiqadigan eshik ham yopilib qoladi. Shunda Dixon bir necha kun garajda itlarga beriladigan maxsus ovqat bilan jon saqlaydi va uy xo'jayinlari kelgandan keyin ularni sudga beradi. Bir tasavvur qilinga, sudda o'g'ri g'olib chiqadi va unga uy sohiblari yetkazilgan ruhiy zarar uchun 500 ming dollar miqdorida pul to'lashadi. Shu singari dunyodagi eng antika sud jarayonlarini turfa olam hozirgi videoroligida sizning e'tiboringizga taqdim etadi. Marhamat, tomosha qiling. Michael Jordanga ikki tomchi suvday o'xshab ketadigan amerikalik Alan Hacker mashhur sportchini unga o'xshagani uchun sudga beradi. Uning suddagi ko'rsatmasi va ayblovga ko'ra, Michael Jordanga o'xshagani uchun butun tanishlari uning ustidan kulib mazah qilishar ekan. Sud jarayonida Michael Jordan qatnashmagani sababli uning nihoyasi hozirgi kungacha ma'lum emas. Amerikalik o'spirin qiz 2015 yilda sport kiyimlari ishlab chiqaradigan kompaniyani sudga bergan. Eng qizig'i shuki, u sotib olib kiyib yurgan sport kiyimida shunday yozuv bo'lgan: Obama menga qul. Ushbu yozuvli sport kiyimini kiyib yurgani uchun o'spirin qizni 4 ta qora tanli yigit chalajon bo'lguncha do'pposlab ketgan ekan. Bu qiz shuning uchun ham sport kiyimlarini ishlab chiqaruvchi kompaniyani sudga bergan. Oklahoma shtatidagi yosh oila dunyoga mashhur ketchup ishlab chiqaruvchi Heinz kompaniyasini sudga beradi. Endi ayblovni eshiting. Oila sotib olgan Heinz ketchupining og'irligiga qadoqda yozilgan yozuvdagi og'irlik to'g'ri kelmagan, ya'ni 42 gram ketchup kam bo'lgan. Buni qarangki, sudda oila g'olib chiqib, ularga kompaniya 180 ming dollar miqdorida jarima to'lagan. Bu siz uchun kulguli bo'lishi aniq. 2004 yilda Shri-Lankada sud jarayonida esnagani uchun advokatni o'zini sud qilishgan. Unga sudya shunday ayb qo'ygan: sud hayotiga hurmatsizlik qilib, sud jarayonida esnadi. Endi eng qizig'i, advokat sudda yutqazib, esnagani uchun 1 yilga qamalib ketgan ekan. Florida shtatida 11 yoshli maktab o'quvchisini sudga olib kelishganini ko'rib, sudya darrov ayblanuvchini hujjatini o'qib ko'ribdi va bolani olib kelgan politsiyaga qarab, "Nima hammang jinni bo'ldingmi? Axir bu bola hech nima qilmagan-ku", degan ekan. Qizig'i shuki, 11 yoshli maktab o'quvchisi sinfidagi bir qizga so'ramasdan bo'sa inom qilgan. Qiz esa darrov yugurib borib, filmlarda ko'rgan va eslab qolgan gapini politsiyaga aytib bergan. Mana o'sha gap. Mening sinfdoshim meni zo'rlamoqchi bo'ldi, iltimos, uni qamoqqa oling. 2005 yilda Amerikaning eng mashhur ovoz yozish kompaniyalaridan biri bo'lgan Ria kompaniyasi 83 yoshli Gertruda Oltonni sudga beradi. Unga qo'yilgan ayblovga ko'ra, 83 yoshli kamper kompaniyaning saytidan noqonuniy, ya'ni pul to'lamagan holda 700 ta qo'shiqni internet orqali ko'chirib olganmish. Eng qizig'i shuki, kamper kompaniya sudga bermasdan 1 yil oldin olamdan o'tgan va uning uyida kompyuter umuman bo'lmagan. Odamlar turli ko'rinishda va turli holatlarda aqldan ozadi. Mana isbot. 2002 yilda Edward Brewer ismli kishi Providence kasalxonasini sudga beradi va sud hayotidan 2 million dollar undirib berishini so'raydi. Bunga asosiy sabab esa mazkur kasalxonada qo'riqlash xizmati yaxshi yo'lga qo'yilmagani va kasalxona ma'muriyatining bemorlar bilan uncha qiziqmasligi bo'lgan ekan. Endi masalani ochiqroq aytishga harakat qilamiz. Edward Brewer kasalxonada yotgan paytida bir bemorni zo'rlagan va buni hech kim bilmagan. Mana shuning uchun ham u kasalxonani sudga bergan ekan. Turfa olamni kuzatishda davom eting, like bosishni unutmang. Eng yaxshi ma'lumotlar oldinda.